Assalomu alaykum azizlar. Avval va'da qilganimizdek 7 oy oldin boshlagan proyektimizni, ya'ni Target Hostel loyihamizni bugun taqdirlash marosimi, ya'ni aksionerlarimizga sertifikat topshirish va 6 oy davomida qancha foyda chiqqanini, dividendlarini taqsimlash marosimi bo'ladi. Demak, bizda biznes maktabida o'quvchilarimizga portfolio investitsiyani o'rgatish uchun kichkina biznes ochdik va o'quvchilarimizni investor qilib jalb qilgan holda ularga portfolio ya'ni passiv daromadlarini bugun hozir birgalikda topshiramiz. Qani ketdik. Men qo'limda sertifikat turibdi, demak, aksiyaning egasi Sulaymonqulov Jamolbek. Bormi? Javob 16 ta aksiya egasi degan so'z, to'g'rimi? Demak, 16 ta aksiya egasi dividendi bu mana seni foyda. Neç pul pul çıkkandın? 1 milyon 900 000. Bana demek aksiya sotib olgandi va foyda. Bu qanaqa foyda? Passiv daromad. Malades. Keyinchisi. Ahmedov Abdulloh. 30 ta aksiya egasi. Hoji ko'rchi. Kameraga qara. O'quvchilarimiz dividendlarni qo'liga olyapti. Ko'rasizlarmi? Hoji ko'ring bu, pulni yo'q. O'zingiz ishtirok etmading, o'zingiz ishlamading lekin senga daromad. Qarim daromad ekan? Passiv daromad. Malades. Komil Mirsayev. Mesela bana 20 traksiyon var ekan. 20 traksiyon var ekan bana seni koyuyor. Hoş görürsen. Bahadir Atlambi. Malades. Ramzan Bey senin de 10 traksiyon var ekan. Malades. Olimjon Abdurahim. Bravo. Qanaqa daromad? Passiv. Nima uchun? O'zing ishlading? Sizin işlemezse topken kur tanıda bulurken? Sivil malades. Ne malades? Pukta Murat Muhammed Yon. Muhammed Yon, bu seni tanıda bulamadın? Malades. Ne malades? Ne malades? Malades. Xo'p, Xudo berdi. Bu foyda. Yoshi nechida? 12. 12da. Ilon Mask ham 12 yoshda bo'lgan. Birinchi qo'lini rasm olganlar. Malades. Xudo xohlasa. Bo'lajak katta biznesmenlar. Abdulaziz va Oysha. Nima qilyapti? Qanaqa daromad? Malades. Abdurahimov Abdulloh. Abdulloh, yuringki. Nima qilyapsan? Qanaqa daromad? Malades. Qancha kutding? Mana endi loyiha boshlandi. Endi xudo xohlasa har oyda shunaqa yig'ilib aksionerlarni sizlar bilan birgalikda dividendlarni beramiz nasib bo'lsa. Rahmat. Rahmat Qutayeva nomi.
Doğru. Dividendiz. Aksiyalarının kerekliğinin koyulan nomi dividend ile nesilden çıkmasın. Şunlar ne? Demek ki? Dividend. Dividend. Kanaka koydu? Alades. Zaynalım dinin kurşit. İbrahimov Alvardon. Tabii bu standart. Kanada'dan mı? Sizden mi? Emin olun. Vaktim olsun bu fotoğrafı. Ben o zaman neydi? Efortmada. Dizisinden de gelirdim. Dizisinden de benim tutumu değişti. Zor. Rahim John, Usman John. Najmiddinda 20 ta aksiya bor ekan. Tabriklaymiz. Demak bu dividend, ya'ni daromading. Qanaqa daromad?
Pasiv daromad. Malades. Oshich pul bormi ichida? To'xta Murodova Komila. Tabriklayman. Xo'p, sizda nechta aksiya? 10 ta. Qani sizda puli bor ekan? Qani ko'rsat, ko'rsat puli bormi? Yem malades. Bu ana o'sha passivni daromad. Halilov Tohir. Tabriklaymiz. Tohir necha yoshdasan? 14 yoshda passiv daromad topishni boshlading. Malades. Yunusov Abdulaziz. Seni aksiyang ko'proq ekan, ko'proq qarsak bo'ladi. 66 ta aksiyasi bor. Tabriklaymiz. Seniki qalinroq ekan, bir ochib ko'rsatchi. Aksiyasi ko'p bo'lsa, foyda ko'proq bo'ladi. Ha, ko'rsatdi, ko'rsat. Buni ko'tar, qisqigin nima bu? Mehnat qilib topdingmi yo? Qanday daromadmi? Passiv. Nimaga? Sababi biz ishlamayapmiz, pul investitsiya qilyapmiz biznesga. Malades. Rahmat. To'xta, Elon Musk qachon boshlagandi investitsiyani? 12 yoshda boshlagan. Sen necha yosh? 16. Sen kechikibsan, necha yosh? Zo'r. Xayrulla Firdavs. Firdavs deyam 41 ta ekan. Tabriklaymiz. Xo'p, Firdavsniki ham qalinga o'xshayapti. Ochib ko'rsatsam. 41 ta aksiyadan daromad topdi. Buni 7 oy kutdilaringki buni. Yem malades.